Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yashovot tumani, Leninizm, Kattaqal'a mahallasida отопление o'tiryapmiz. To'ravoy og'amni uyida. Bu joyimizda yana jo'm batareya qo'yib berganmiz. Kronshtaynlari bilan, ajoyib tip kranniklari bilan trubalarni akkab qo'ydik, краска urib taxlab qo'yibdi. Tushmasdan buni ekkanga dedi, краска urib taxlab qo'yaman, tashladik. Kelganimizcha краска urib tayyorlab qo'yibdi. Yana ajoyib tip jo'm batareyalarni qo'ydik. Bu hali ish jarayoni, hali DPsini tortganimiz yo'q. Bu yoqqa обои ko'rishingiz mumkin. Yana to'shilishlari 0x0. Yana negam yonmagan, плинтус ham. Bu cho'yin o'zida bor edi. 3 xat joyini qo'yib berdik, котёл yaqin tarafdan. Yana bu dalani Nero kraniklar bilan ajoyib qo'yib berdik. Yana обои ni hali hech yeri yonmagan yana. Yana плинтус lari, yana dushik. Yana bu yerda konditsioner bor, konditsionerning ustine hozir подача tortyapmiz. Kulankalarni qo'yib ajoyib etib, chang tushirmaydan etib do'shyapmiz hozir, xudo xohlasa. Hali DPsini tortganimiz yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Psi полный endi o'tdi, shundan seli truba bor yoqqacha. Hozir bu joyini ko'rsataman. Yana bu joyi ham yana обои ko'rishingiz mumkin. Yana обои hech yetmagan. Endi краска urilgani uchun shunday sal go'yganlik bo'libdi. Краска bilan go'yadi-ku truba. Trubada shuni yaqinlashtirib ko'rsatib turibman. Чтобы kamerada обои yonibdi-ku degan kommentariya bo'lmasligi uchun yana orqasi yana обои. Negativchilarimiz ham bor aramizda. Bu joyi hali qo'ymadik. Trubasini просто hozir tashlab qo'yibmiz, hali urinni tuzmadik. Yana tepasi yo'q. Bu ham bir spanni. Bu joyimiz yana unaga panellidan qo'yatir. Yana pontendan kelgani bedeval pech turgan, pechni buzib, netib qo'yib degan, shundan o'tirdik yana. Hali yana tepasi tortilmagan. Ondan pechni mo'risi buzib olingandan keyin yoshlar endi beklab beraman dedi. Keyin yana ko'rishingiz mumkin, bo'sag'ada umuman truba yo'q. Endi yana truba chiqib turibdi pontendan. Ko'rishingiz mumkin. Yana razmer to'shilib. Bu ham panelni ko'rishingiz mumkin. Подача hali tortilmagan. Yana отопление o'tmasa, joy sovuq bo'lsa, shunday обои larimizni клей i qo'pchib, shunday обои larni tushib qoladi. Hali кухня da плинтус tushgan ham yerim bor edi. Shuni ham ko'rsatib o'taman. Bu кухня si, кухня sini ham panelni ne shunday gipsokarton qo'yib, ajoyib etib pishiramiz. Shuning uchun обои miz yonmaydi. Yana bunday sovuqda клей ushlamaydi baribir. Sovuq bo'lsa. Bu yana bonimiz. Shu batareyani qo'yamiz. Hali bu yerda ish jarayoni hozir ketib turibdi. Hali bu yerga qo'ymadik. Xudo xohlasa, bitgandan keyin pullari bilan ajoyib etib necha so'm chiqdi, novladan necha trubalardan o'tirdik, necha котёл qo'ydik, общий summasi necha, hammasini aytib o'tamiz. Bu videoni отопление o'tiraman degan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Kimga shunday отопление xizmati kerak bo'lsa, аккуратно etib ajoyib etib o'tirib beramiz. Pastda turgan telefon nomeriga bag'lanishlaringiz mumkin. Obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Layk bosib, do'stlaringizga hammasini yuborib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.